80 yoshdan oshgan otaxon Sabir Rahimda taksi pitakka borib turadi. Borsalar hamma taksilar talashib qolib, "Ey otaxon, otaxon, keling, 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 qayerga borasiz? Mana Cobalt yumshoqqina ketasiz." "Ey, ey, ey, otam, otam, keling, mana Lacetti'da oldidan joy qilib beraman issiqqina." "Yo, ota, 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 keling, keling, mana Orlando'da ketasiz, kengina yonboshlab mazax ketasiz." Desa otaxon, "Menga qaralaring. Bu qaysi biring Samarqandning mashinasi? Qaysi biring? A, senmi? Menga qara. Shu sel daryoga borganda meni uyg'otib yuborgan. Hoppa." "Za, hop, hop, ota, gapirish mumkin emas. Mana o'tiring" deb o'tkazib, odamlarni olib bir payt ketibdi. Ashularni qo'yib olgan, mazza qilib ketish bo'libdi-da, "Voy, jonim bo'laman" deb "Jon hammani kuydirasanmi?" deb ashularni etib rosa ketvorishibdi-da. Bir payt mundoq qarasa Jizzax perevalda tushib ketayotganmish. "Voy, bla, voy" deb chopir. "Na otaxon Sirdaryo uyg'otvoringlar Sirdaryoda esdan chiqibdi-yu" deb. "Yo, otaxon bilib qolmasa endi uyg'ongunlar choz qaytarib yuboramiz" deb qaytarib razvorot qilib olib kelib Sirdaryoga to'xtab, "Ota, ota, tushing, keldik Sirdaryoga." Bizi otaxon ham ko'zini ochib, "Oy, ey, keldik deysanmi? Tushing deysanmi, bolam? Nimaga tushaman men?" "Ya, otaxon, Sirdaryoga borganda uyg'otvoringlar, dedingiz-ku." Bizi, "O, bolam, qanaqa o'qimagan bolasan-a? Ama senga tushaman demedim ki, ko'rdingmi, uyg'otib yubor dedim." "Ya, tushmasangiz nima qilasiz uyg'otib yubor deb?" "Bolam, haqiqatda o'zing g'it guloh bola ekansan, o'qimagan. Amanga kompromat aytgan shu Sirdaryoga borganda doringizni ichib oling degan. Shunga shunaqa dedim, bolam." Darvush, otaxon tugadi.